Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, tinchmi, hamma sog' omonmi? Mana yangiliklarimiz keldi. Labti hammasi korobkali mol. Mana korobkasini ham ko'rsataman. Hammasi korobkali, mana kelingizlar. Pochka desangiz pochka, dona desangiz dona narxda. Krossovkalarimiz kelgan, mana. Krossovkalarimiz. Hammasi pochka narxda qilib beramiz. 115 mingdan qilib beraman, 115 mingdan. Kilorazda 115 mingdan. Obuna bo'lib kelganlarga 100 mingdan qilib beraman. Kilorazlar. Xohlagan rangingiz, mana krossovkalar mana. Maktab shkolniy hammasi. Maktab shkolniy. Hammasi pochka narxida. Kilorazlar. Tomni seni qora formaga, xohlagan formangizga mos qilib beramiz oyoq kiyim. Yangi chiqqan modellar keldi mana. Mana. Yangi chiqqan, hammasi yangi chiqqan modellar mana. Ko'ki, qorasi, jigarrang deysizmi? Hamma rangidan bor mana. Kilorazda korobkali narxda. Buni 3 xil sebeti bor. Zamish, ko'jalik, tomli senisi bor. 7 yoshdan 70 yoshgacha bor oyoq kiyim. Kelaverasizlar. Xudo xohlasa telefon nomerini pastda qoldiraman. Kelaverasizlar mana. Xohlagan rangingiz, xohlagan razmeringizni aytsalaringiz bo'ldi mana. Krossovka desangiz krossovkalar bor mana. Krossovka desangiz krossovka mana. Makka siyma desangiz mana Makka siyma mana. Makka siyma tuflichalar kichkina bolalarga 70 yoshdan 7 yoshdan 70 yoshgacha. Kelaverasiz. Bo'pti, hozir telefon nomeri qoldiraman pastda. Manzil Bekbar aka.